1 million prosmotr uchun atigi 3 ta nastroyka o'rganamiz. Buning uchun Instagram ila nastroykasiga kirib olasizlar va birinchi o'rinda nastroyka kontenti bo'limiga kirasizlar. Ko'rganinglarda sizlarning videolarni rekomendatsiyaga chiqishiga to'sqinlik qiluvchi mana bu funksiya yoqib turibdi, shuni o'chirib qo'yasizlar. Ikkinchisi esa pastroqqa tushganinglarda kачество va media faylov turadi. Bu yerda 3 ta funksiya bor. Sizlar ikkinchisini yoqib qo'yasizlar, qolganlarini esa o'chirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni в самом высоком качестве turishi kerak bo'ladi. Oxirgi 3-chi nastroykamiz. Nastroyka bo'limidan eng tepaga, ya'ni birinchida turgan Center Account funksiyasiga kirib olasizlar. Kirganingizdan keyin bu yerda Ваша информация и разрешение degan bo'limi bor. Mana shunga kirishinglar bilan ikkinchida turgan История поискani bosasizlar. Eng pastida Очистить история поиска turgan bo'ladi. Shunga kirganingizdan keyin 3-da turgan Всё времяni belgilab, Очистить история поискani bosishinglar bilan bo'ldi. Bu funksiyamiz ham bajarildi. Instagramingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda menga obuna bo'lishni unutmang.